العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد سورة هداية درس مزيدا ومد ترامز كتاب الأيمان دان بغن أقيد جانمز باب اليمين في الأكل والشرب يش اتشتاكي قسم بابا. قال ومن حلف لا يأكل من هذه النخلة فهو على ثمرها. كم قسم اتشتاكي من شو خرما دان يمي من دب قسم اتشتا و شو خرما ميواسك بار bog'liq bo'ladi. Ya'ni mevasi o'sha xurmoni masalan po'stloqlarini, cho'plarini sindirib yesa xurmoni yemayman dedi degan xolislik bo'lmaydi. Xuddi shunday man siz dasturxondan ovqat yemayman dedi. Yoki man shu dasturxondan yemayman dedi. Yoki mana qozondan yemayman dedi-da o'sha qozonni qirib-qirib temirini bo'laklab yedi masalan. Xolis bo'ladimi yo'qmi? Xolis bo'lmaydi. Chunki bu urfda qozondan degani nimaga bo'ladi? Qozonning ichidagi ovqatga bo'ladi. Dasturxondan desa-chi, shu dasturxondagi tushgan, shu dasturxondagi ovqatga tushadi. Lianahu adofa al-yamina ila ma la yu'kal. Chunki yaminni yeyilmayotgan narsaga izofa qildi, ya'ni bog'ladi. Fayansarifu ila ma yakhruju minhu. Demak, u majozga o'tadi-da, haqiqatini, ya'ni bu deganiki, haqiqatini mutaazzir bo'layotgan bo'lsa, o'shanda keyin undan chiqayotgan narsaga boradi. Majozga o'tamiz va huwa thamar. Yannahu sababun lahu, chunki u xurma o'sha mevani sababchisi. Ya'ni o'rtada nima bor? Aloqa bor. Aloqa sababiyat. Dasturxon bilan ovqat o'rtasida nima aloqa bor? Ha? Mujovara yoki mahalliyat. Shu ovqat shu yoki o'sha qozon bilan ovqat. Mujovara mahalliyat aloqasi bor. Shu o'sha yerda turibdi degani. Fayasluhu majazan anhu, undan majozlikka yaraydi. Lakin ash-shartu an la yataghayyara bi san'atin jadida. Yangi san'at bilan o'zgarmaslik ham bo'lish kerak. Hattoki bu nabiz bilan xonis bo'lmaydi va xal va dibs bilan matmux, ya'ni pishirilgan dibs. Dibs murabba degani. Murabba qaynatib uni masalan murabba qilgan bo'lsa xurmoni unda o'sha xurmoni shu xurmodan yemayman degan xonislik kirmaydi. Xurmodan o'zgarib ketdi deyiladi-da, bu narsada yana o'sha gapga aylanaveramizki, urf bo'yicha, lug'at bo'yicha boshqa lug'atni olib boshqa narsaga o'tib ketib qolgandan keyin bo'ldi, u narsani yemaydi. Xurmoni mana shuni xurmoni mana shu xurmodan yemayman degan odam uni mevasini tushunyapti. Endi u mevasi to'kilib, u mevasini keyin uni sirka qilib, o'sha sirkasini yegan odam shu daraxtdan yemayman deding degan xonislik kirmayapti bunga. Va in halafa la yakulu min hadha al-busr. Agar qasam ichsaki, mana shu busrdan, busr degani xurmoni nima pishishdan oldingi holati, g'ura holatida. Mana shu busrdan yemayman desa, keyin fasora rutoban, keyin u rutobga aylansa, u ozroq turgandan keyin vaqt o'tishi bilan busr nima bo'ladi? Rutobga aylanadi. Xuddi o'rikdan oldin nima bo'ladi? G'ora bo'ladi. G'oradan keyin o'rikka aylanadi. O'shanday. Uni yesa xonis bo'lmaydi. Ya'ni bu xonis bo'lmaydi degani o'sha lug'atda bu nima deb qasam ichdi? Busr. Chunki o'sha busrni o'zinidagi bir ma'no bormi yo'qmi, o'shanga qaralinadi-da. Mana masalan bir odam xom g'o'ra yeb qonni orib qolgan, o'lay degan bir marta yeb yeb suv ichsa, bilasizmi, masalan bir kosa agar g'o'rani tuzga botirib yeb ustidan bir kosa suv iching, ko'rasiz keyin. O'sha odam qasam ichgan, Allohga qasamki men g'o'ra yemayman degan. G'o'ra yemayman degan, keyin o'sha g'o'ra mana shu g'o'radan yemayman degan, yoki o'sha g'o'ra keyin nima bo'ldi? Pishdidan keyin o'rik bo'ldi. Endi o'rik yeyapti. Bu boshqa narsa yeyaptimi? Ha, albatta o'sha qasam ichishiga g'o'raligini ahamiyati bormi yo'qmi? Bor. Demak, o'sha gap shu yerda aylanadi. O'sha g'o'raligini ahamiyati bo'lsa bo'ladi. Agar g'o'raligini ahamiyati bo'lmasa-chi? Ahamiyati bo'lmasa nima? Shunchidan masalan, bir bola, masalan, kimdadir o'g'li. O'sha otasini yomon ko'rganingizdan Allohga qasamki, men shu bolani basharasini ko'rmayman men dedi. Men shu bolani dedi. U bolaligidan katta rojulga aylandi u. Va basharasini ko'rdi bu odam. Xonis bo'lami yo'qmi? Nima uchun? Chunki bu bolaligini ahamiyati bormi yo'qmi? Ahamiyati yo'q edi uni, chunki uni boshqa e'tibor bilan aytuvdi, u e'tibor turibdi hali ham. Aynan o'sha e'tibor turibdi. O'shani ustida aylanadi gap. Va kaza idha halafa la yakulu min hadha ar-rutob.
mana shu rutobdan yemayman dedi, yo min hada laban, mana shu sutdan ichmayman dedi, fasora tamron, keyin u tamirga aylandi rutobimiz, yoki avsora labanu shirozan, suti qatiqqa aylandi, unda xonis bo'lmaydi. Chunki sutni o'zini alohida ichmayman deyishdi, bu aytganimizdek g'ora yemayman degandek bo'ladi-da. Uni ma'nosi bor. Chunki bir odam sut ichsa qon og'riydi. Masalan, o'sha uchun qasam ichgan bo'lishi mumkin. Nima boshqa narsa? Qattiq boshqa narsa. Yoki rutob yemayman dedi, o'sha rutobni tamirini yedi. Rutob yemi, tamir bu qurigani, xuddiki uzum bilan mayizdek. Li'anna sifatal busura va rutuba da'iyatun ila al-yamin. Chunki busurat va rutubat sifatlari yaminga chaqiruvchi. Yaminga chaqir, uni o'zida bir ma'no bor. Va kaza kaunuhu labanan, sut bo'lishi ham xuddi shunday, ana shu bilan qaytlanib qoladi. Demak, sutligi, rutobligi yoki busurligi e'tiborga olinadi, chunki sut o'zi yeyiladigan narsa, ya'ni ichiladigan alohida oziqa sifatida yeyiladigan narsa, shuning uchun qasam undan olingan narsalarga borib taqalmaydi. Masalan, sut ichmayman degan odam o'sha sutdan qilingan qurtobdan yedi. U sutdan qatiq qilinib, qatig'idan suzma qilinib, suzmasidan nima qilinib, qurt qilinib, quritib qo'yib qo'yilsa, masalan, o'sha sutdan yegan ichgan deyilmaydi u. Chunki sut boshqa narsa, bu boshqa narsa deyiladi. Bi xilofi ma ida halafa la yukallimu hada sabiy, mana u bolaga gapirmayman yoki mana u yigitga gapirmayman desa-da, u chol bo'lgandan keyin gapirsa, buni xilofi bor, chunki musulmon odamda hijroni, ya'ni kalomda undan man qilish bilan bo'lgan hijroni undan mumkin emas. Bunda yosh qariligining ahamiyati yo'q deyapti-da. O'sha odam o'sha odamligicha turibdi. Demak, unga doi bo'lgan narsa shariatda doi deb e'tiborga olinmadi. Aynan o'sha uni gap qasam ichgandagi gapi uni shabligi emas-da, uni odamligi e'tiborga olinyapti hozir. Musulmonligi e'tiborga olinyapti. Bu musulmonlikda yosh kattaligi farq qilmayapti. Demak, o'sha qasami buzildi hisobda bo'ladi. Walau halafa la yakulu lahma hadal hamal. Agar qasam ichsaki, men shu qo'zini go'shtdan yemayman desa. Men shu qo'zi hamal degani qo'ydi bolasi. Men shu qo'zinikidan yemayman desa-da, fa akala ba'dama sora kabshan. Qo'chqor bo'lgandan keyin yesa qonis bo'ladi. Chunki shu qo'zini ertaga qo'chqor bo'lgandan keyin qaysi go'sht bu? O'sha sen qasam ichgan go'sht bu. O'sha sen shu go'shtni yemayman deding. Yemayapsan deyiladi. Chunki yoshlik sifati, sig'or sifati mana shunda bu yaminga chaqiruvchi emas. Yaminga chaqiruvchi, yaminga chaqiruvchilik ma'nosi bo'lsa, u uchun ma'no bo'lishi uchun uni qo'zini go'shi bilan qo'chqorni go'shi farqli bo'lishi kerak. Qo'zi bilan qo'chqorni go'shi farqli bo'lishi kerak. Fa innal mumtani' anhu aksaru imtina'an an lahmil kabsh. Chunki qo'zini go'shidan o'zini saqlagan odam qo'chqorni go'shidan ko'proq o'zini saqlaydi. Qo'zini go'shidan qo'zini go'shi yengil bo'ladi qo'chqornikidan ko'ra. Qo'chqorni go'shidan saqlay ko'proq saqlanadi qo'zini go'shtdan saqlangan odam. Demakki, qo'zini go'shini yemayman degan odam qo'chqornikini avlo yemasligi kerak bo'ladi deganda bu. Qola va man halafa la kulu busran. Kimki qasam ichsaki, busr yemayman deb. Ya'ni busr o'sha xurmoni nimasi, g'orasi. Keyin rutob paytida yesa xonis bo'lmaydi, chunki busr emas. Chunki busrlik sifati chaqiradi xonis nimaga deyapmiz-ku? Uni alohida o'zini ma'nosi bormi yo'qmi qasam ichishda? Ma'nosi bor uni. Demak, o'sha ma'no uchun aytgan deyiladi-da uni. Xuddiki g'ora yemayman deb qasam ichdi-da, u g'ora o'rikka aylangandan keyin yedi. Xonis bo'lmaydi. Chunki men g'ora dedim, bu g'ora emas-ku bu deyiladi. Va man halafa la yakulu rutoban aw busran, kimki qasam ichdi, rutob yo busr yemayman dedi, aw halafa la yakulu rutoban wala busran, rutoban busram yemayman dedi-da, fa akala muzanniban. Muzannib yedi. Muzannib degani haligi busrni bir joyi sarg'ayib qolgan. Ya'ni zanab dum tarafi sarg'ayib qolgan. O'shanda Abu Hanifada xonis bo'ladi. Chunki u odam ham rutob yedi, ham busr yedi. Yarim rutob, yarim busr turibdi-da. Sal sarg'ayib qolgan qurani yedi-da. Sal sarg'ayib qolgan esa rutob yemayman degan odam ham xonis bo'ladi. Busr yemayman degan odam ham xonis bo'ladi deyapti-da, o'sha o'rtachasini yesa. Bu Abu Hanifada. Sahobayn aytdiki, rutobda xonis bo'lmaydi, ya'ni rutob yemayman degan odam busr yesa xonis bo'lmaydi. Ya'ni bil busril muzannib, muzannib busrni yeyish bilan xonis bo'lmaydi. Ya'ni la akulu rutoban dedi-da, muzannib bo'lgan nimani sarg'ayib qolgan busrni yedi, xonis bo'lmaydi deyapti sahobayn. Va yana fil busri bir rutob, busrda busr yemayman degan odam
rutobil muzannibni bir sarg'ayib qolgan rutob deydi, o'shanda ham xonis bo'lmaydi deydi sohibayn aytyapti. Chunki muzannib bo'lgan rutob rutob deb ismlanadi va muzannib bo'lgan busur busur deb ismlanadi. Bu boshqa narsa, bu boshqa narsa deyaptida. Bu boshqa narsa, masalan rutob yemayman degan odam agar busurni sal sarg'ayib qolgan busur deysa u xonis bo'lmaydi deyapti sohibayn. Abu Hanifa aytyaptiki, bu ayni shu ikkosini o'rtasidagi narsa bu. Shuning uchun unga ham bo'ladi, bunga ham bo'ladi, xonis bo'laveradi. Xuddiki bu qanday bo'ladi? Fasora kama ida kana al-yaminu ala shiro. Xuddi qasam shiroga bo'lganday. Shiroga bo'lgani qanday bo'ladi? Bir odam rutob sotib olmayman dedi. Rutob sotib olmayman dedi-da, keyin bir chelak busur sotib oluvdi, ichida 4-5 ta rutob ham bor. Rutob sotib oldimi, yo'qmi bu odam? Sotib oldi deyilmaydi urf bo'yicha. Aslida sotib oldi, lekin urf bo'yicha rutob nima olding desa nima deydi? Busur oldim deydi. Xuddiki masalan bug'doy sotib oldi, u odam qasam ichganki vallohi men arpa sotib olmayman degan. Keyin bir qop bug'doyni ichida arada arpalari ham bor. O'zi odatda bo'ladi, bug'doyni ichida arpasi bo'ladi, bunday qarasa bittikda arpa chiqib qoladi. O'sha u narsa tobiy bo'lgan narsa, alohida maqsudan olinmagan-ku, uni hukmi berilmaydi, qasam buzilmaydi. Bu odam arpa sotib oldi yoki hozir mana rutob sotib oldi deyilmaydi. Bir chelak bir savat busur sotib olgan odam ichida rutobi bo'lsa sotib oldi deyilmaydi. Valahu Abu Hanifaniki ikkosiga ham ketaveradi dedik-ku. Ar-rutob al-muzannib degani ma yakunu fi zanabihi qalilu busr. Uni dum tarafida ozroq busur borini aytiladi. Val busrul muzannib degani ala aksi aksida. Ya'ni bir rutobul muzannib degani uni dum tarafida busur, o'zi asli tumshug'idan sarg'ayib keladi-ku. Meva pishganda tumshug'idan sarg'ayib keladi. Demak, orqa tarafida hali ko'k joyi qolgan. Bu rutobul muzannib bo'ldi. A busrul muzannib degani buni aksi. Ya'ni uch tarafi sarg'ayib qolganda bu yog'i nima bo'lib borib, busur bo'lib borib uch rutobga aylangan. Demak, bu yoqdan qarasangiz, bu yoqdan qarasangiz ikko bitta narsa deyapti-da. Fayakunu akiluhu akilal busri va rutob, uni yegan odam demak busur va rutob degan bo'ldi. Tushunarlimi? Va kullu wahid maqsudun fil akl. Ikkalasi ham yeyishda maqsad qilingan. Ya'ni rutob ham o'sha busur ham ikkosi ham maqsad qilingan yeyiladigan narsa. Bixilafi shiro, sotib olish boshqa narsa, chunki u jumlaga kelib tushadi. Fayattabi'ul qalilu fihi al-kasir, unda ozi ko'piga ergashib ketadi, uni ichidagi rutobi busur hukmida bo'lib ketadi yoki ichidagi busur rutob hukmida bo'lib ketadi. Masalan bir odam busur sotib olmayman deganda bir chelak rutob sotib oldi, ichida 4-5 ta busur pishmaganlari ham bor, o'shanda nima bo'ladi, xonis bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, bu qilgan ishi jumlaga tushadi, u jumlani ichida oz bo'lgan narsa al-qalil yattabi'ul kasir yoki yatba'ul kasir, ya'ni kasirga ergashib ketaveradi. Farqi bor uni deyapti-da Abu Hanifani aytishicha farqi bor. Haqiqatdan bunday qaraganda ikkala mujtahidlarda ham ikkala tarafda ham gapida vajhi bor. Abu Hanifani gapiga qarasangiz ham haqiqatdan vajhi bor, sahobayni gapiga qarasangiz ham vajhi bor, qaysi zaviyadan qarashga qarab. Shuning uchun bunaqangi ixtiloflar qaysi zaviyadan qarab o'sha ixtilof yasir deyiladi bunaqa narsa. Walau halafa la yashtari rutoban. Xo'p, bir odam qasam ichdiki rutob sotib olmayman deb, keyin sotib oldi, fashtaro kibasata busrin fiha rutob, haligi busurni bir shabbasini, shabba deymizmi biz, lug'atini men bilmayman, uzumni bir voshi bor-ku, uzumni bir voshini nimasini kesib olsangiz uzumlarni hamma donlarini jamlab turayotgan narsa nima deyiladi? Shingili deymiz, yo shingil deb bizda bir bosh uzumni bir chetini sindirib olsangiz shingil bo'ladi. Bittasi bir bosh turganini nima deyiladi? Bir bosh, bir bosh deyiladi-da o'sha. Uzumda shunday, xurmoda ham xuddi shunday, haligi nima turadi-ku bunday cho'pi bilan tepasidan kesib olsangiz bir shabba nima turadi, o'shanday o'sha kibosa deb shunisini aytar ekan. O'sha bir kibosa nimani sotib olsa busurni, uni ichida rutoblari ham bor, ichida rutob. Endi hozir savdo busurga bo'ldimi rutobga bo'ldimi? Ya'ni men qasam ichdim rutob sotib olmayman deb, rutob sotib olmayman, keyin bir bosh haligi shabba busur sotib oldim, ichida bitta ikkita pishib qolganlari bor, oz hisobga kirmaydi, ya'ni yo'q hisobda bo'ladi, busurni ichiga kirib ketadida u. Shunday rutob sotib olmayman, la yahna, shuncha xonis bo'lmaydi, chunki shiro jumlaga borib taqaladi,
val mag'lubu tabi'un. Mag'lub kasirni ichida nima bo'ladi? Tobi yo'qib ketadi. Walau kanatil yaminu alal akl yahnas. Agarda qasam aklga bo'lganda edi, xonis bo'lardi. Ya'ni bir odam qasam ichdiki, vallohi min rutob yemayman dedim. Keyin oldimga bir tovoq busurni qo'yib oldimda, yeyapman bitta-bitta yeyapman. Keyin ichidan bitta rutob chiqib qoldi. At-tabi'u tabi'un deb yuboramanmi? Yoki buni yesam qasdan yegan bo'lamanmi? Qasdan yegan bo'lib yemasligim kerak uni. Sotib olganda jumlatan bo'ladi, u farqi bor. Lekin bu yerda bitta-bitta olib yeyishda farqi bor. Masalan, bir odam arpa yemayman deb qasam ichdi-da, bir masalan piyola bug'doyda oldida bitta-bitta chaynab yeyatuvdi, ichida arpa ham chiqib qoldi. Yedi. Qasddan yedimi yoki tobe bo'ldimi bu? Qasddan yedi, shuning uchun xonis bo'ladi. Shuning uchun yeyish boshqa. Agarda yamin yeyishga bo'lsa xonis bo'ladi. Chunki yeyish akl yusodifuhu shay'an fa shay'an. Birin-birin bo'ladi, jumlatan bo'lmaydi bu. Ya'ni bitta, demak, qasddan bo'ladi bu. Birin-birin bo'lgandan keyin fa kana kullu minhumma maqsudan. Ulardan hammasi maqsud bo'ladi va sara kama ida halafa la yastari sha'iran va la ya'kulahu. Xuddiki masalan qasam ichdiki arpa sotolmayman yoki arpa yemayman dedi. Fashtara hintatan fiha habbatu sha'irin va akalaha. Bir nima hinta sot, bug'doy sotib oldi, uni ichida arpani donlari bor va yedi. O'shanda yahnasu fil akl duna shira. Yeyishda xonis bo'ladi, sotib olishda emas. Lima qulna, biz aytgan narsamiz uchun. Ya'ni aytgan narsamiz nima? Inna shiro'a yusodifu jumlatan. Jumlatan unga musodif bo'ladi. Ammo akl bo'lsa, un fa yusodifuhu shay'an fa shay'an. Fa yakunu maqsudan. Buni o'sha akl maqsudan yegan bo'ladi, qasdan yegan bo'ladi. Wa man halafa la ya'kulu lahman fa akala lahma samak. Kim qasam ichsaki, go'sht yemayman deb qasam ichdi-da, keyin baliqni go'shtini yedi. Go'sht yemayman degan odam baliq go'shtini yesa xonis bo'lmaydi. O'zi asli qiyosda xonis bo'lish kerak, chunki baliq go'shti deymiz-ku biz. Lekin go'sht deganda baliq go'shti tushunmaymiz. Masalan, men sizga pul bersam-da, boring 2 kilo go'sht olib kelib menga desam, 2 kilo baliq olib kelsangiz. Siz hozir vakolatni to'g'ri bajargan bo'lasizmi, yo'qmi? Yo'q. Menga agar baliq kerak bo'layotgan bo'lsa, baliq go'shti, baliq deb aytardim. Agar go'sht olib keling deganimda, siz borib 2 kilo mol go'sht olib keldingiz. Bajardingizmi ishni? Qo'y go'sht olib keldingiz. Tuya go'sht olib keldingiz. Bajardingizmi? Tovuq go'sht olib keldingiz. Urfga qaraymiz-da, endi tovuq go'shti ba'zi joyda go'sht deb aytilganda mutlaqo kiradi yoki ba'zi joyda kirmaydi. U shunday ketaveradi. Ot go'sht olib kelsangiz-chi? Ot go'shti. Bir ba'zi joyda kalta yeysiz agar ot go'sht olib kelsangiz. Umuman Misrda ot go'shti bilan eshak go'shti bir xil. Ot go'shti bilan bo'lmasa Shofiy mazhab hammasi halolligini biladi. Lekin e'tiqod amalda bir xil. O'sha shayxlari ham shunday e'tiborda qaraydiki, juda ham bilamiz halol deydi. Lekin hech kim yemaydi. Xuddi bizda haligi zobta olib kelsa hozir nima e'tiborda qaraymiz? Yo, harom demaganimiz bilan halol deymiz, nega yeymiz o'shani masalan? Men o'ylaymanki, hech qaysi o'zbek kishi yemasa kerak o'shani-da. Xo'p, wa man halafa la ya'kulu lahman fa akala lahma samak la yahnas wal qiyasu an yahnas li'annahu yusamma lahman fil Qur'an. Chunki Qur'onda lahm deyiladi. Nima deyilgan Qur'onda? Ya'ni lahman tariyan. Lahman tariya deb kelgan. Va vajhul istihson. Istihson vajhi chunki anna tasmiyata majaziyya. Bu tasmiya majoziy, ya'ni go'sht deb ismlash bor-u, majozan go'sht deyilgan, aslida go'sht emas, chunki lahm bu qondan paydo bo'lgan bo'ladi. Bunda wala dama fihi, unda baliqda qon yo'q. Qon yo'qligi agar baliqni nimaga so'yib, masalan, ichini ochib, obtovga qo'yib qo'ysangiz, oqarib ketam, qorayib ketami? Oqarib ketadi. Qon bo'lsa-chi, qorayib ketishi kerak. Masalan, go'shtni obtovga tashlab qo'ysangiz, qorayib ketadi. Qon bo'lgani uchun wala dama fihi likawnihi fil ma, u suvda bo'lgani uchun hech qanaqangi qoni yo'q uni. Qon deb aytiladi, aslida u qon emas u. Nima u qon bo'lmasa u? Nimadir, ya'ni qon emas baribir. Va in akala lahma khinzirin aw lahma insanin yahnasu. Agarda u khinzirni go'shtini yesa yoki odamni go'shtini yesa xonis bo'ladi. Chunki u haromligidan qat'i nazar, ya'ni haromligidan e'tibor olmagan taqdirda ham go'sht baribir. Odamni go'shti ham go'sht. Mushukni go'shti bo'lsa go'sht, kuchukni go'shti bo'lsa go'sht deyiladi, cho'chqaniki ham go'sht deyiladi, chunki u haqiqiy lahm, lekin u harom. Val yamin qattu qadu lil man'i min al harom.
yamin gohida haromdan tiyilish uchun man qilish uchun ham bo'linadi. Ya'ni vallohi cho'chqa go'sht yemayman degan odam to'g'ri, o'zi qacha qasam ichmasa ham o'zi yemaslik kerak odam. Endi bu qasam ichdi, yana ham ta'kidli bo'ladiki, umuman yemayman degan. Endi bu qachon ko'rinadi? Och bo'lgan paytda. Mahmaso paytida, masalan, musulmon odam och bo'lgan, ochidan o'layotgan paytda cho'chqa go'shtini yesa bo'ladimi? Cho'chqa go'shtini yeyish halol unga, harom emas. Lekin qasam ichgan joyi bor. Cho'chqa go'shtini yemayman deb o'shanda yeydi, xonis bo'ladi. Yeydi, yeyish kerak, xonis bo'lish kerak bo'ladi u odam. Jonini saqlash uchun albatta xonis bo'lish kerak. Kecha darsimizda o'tgan darslarimizda aytdik-ku. Agar bir qasam ichib turib, undan yaxshirog'ini ko'rsa, albatta qasamini buzish kerak deb. Va qila fi urfina xo'p, va kada iza akala kibdan aw kirshan. Xuddi shuningdek, agar bir jigar yoki kirsh qorinda yesa ham, masalan, molni qornini yesa go'sht yegan bo'lami yo'qmi? Xonis bo'ladi deyapti, chunki u haqiqatan go'sht. Go'sht yemayman degan odam, masalan, kalla poycha yedi. Go'sht yemayman degan odam kalla poycha yedi. Unda ham baribir go'shtga o'tadi, yemayman, chunki uni o'sishi damni qondan bo'ladi. Va go'shtni iste'molda iste'mol qilinadi. Xuddi go'sht yeganning kuchi bo'lami yo'qmi kalla poycha yesa odam? Vaziyada bo'ladi. Ya'ni go'shtdan ham kuchli narsada o'zasi kalla poycha. Va qila fi urfina la yahnas, bizda urfimizda xonis bo'lmaydi, chunki u lahm deb sanalmaydi. Shuning uchun ham bizda ham lahm deyilmaydi. Masalan, go'sht siz nima berib, pul berib, 2 kilo go'sht olib kelib bering desa, 2 kilo kallani ko'tarib kelib o'tirsa odam, yoki hukizni 2 ta oyog'ini olib kelsa, 2 kilo emas, 4 kilo berdi pulingizga desa, bu odam nima qiladi 2 ta oyog'ni masalan? U go'shtni ishlatayotgan narsasi bor. Shuning uchun yo, oyog'ni o'zingga olib qo'da, menga boshqa go'sht olib kelib bering dedi deyiladi. Walau halafa la yakulu aw la yashtari shahman. Agarda qasam ichsaki, bu odam yemayman yo sotib olmayman, shaham sotib olmayman yo shaham yemayman degan. Shaham ya'ni yo'q. Bu xonis bo'lmaydi illa qorinda shahmida. Qorinda chamani charxay charvi deydi bizda uni. Endi Abi Hanifa, Abu Hanifada faqatgina o'sha qorindagi charvularga borib taqaladi degan. Sohibani aytganki, orqalarida yog'ida ham degan. Ya'ni molni orqa tarafidagi yog'lar borki, biqinlaridagi yog'lar ular ham kiradi degan, chunki u ham baribir shahm deyiladi. Va huwa lahmus samin, bu semiz narsani, semiz go'shti bo'ladi. Li vujudi xosiyati shahmi fihi, unda yog'lik xususiyati borligi uchun. Va huwa zawbu binnar, bu xususiyat chunki olov bilan eriydi. Ya'ni molni ichak nimasini ham olovga solsa eriganday, uni orqasidagi yog'larni ham kesib agar eritsa eriydi. Shu jihatdan bir xil deyapti. Sahobayn aytayaptiki, yog' degandan keyin hammasi kirib ketadi unga. Bu ham o'sha urf bo'yicha qarab ixtilob bo'lyapti endi urf bo'yicha. Abu Hanifa aytayaptiki, annahu lahmun haqiqatan, u haqiqatda olganda lahm. Bu hali zohirda nimasi bor-ku? Masalanda go'shtni kesganingizda ichida oqi qorasi bo'lib chiqadi-ku, nima bu? Hammasi go'sht e'tiborida bo'ladi bular deyapti-da. Bu haqiqatda olganda go'sht. Ala taro annahu yansha'u min ad-dam. Uni qarang, u qondan paydo bo'ladi va qonda iste'molida iste'mol qilinadi. Xuddi go'shtda iste'molida iste'mol qilinadi. Ya'ni va yustamalu istamalahu degan istamala lahm. Lahmda iste'molida iste'mol qilinadi va tahsulu bihi quvvatuhu, bu bilan go'shtni quvvati hosil bo'ladi. Va lihada yahnasu bi aklihi fil yamin ala akli lahm. Go'sht yeyishga qasam ichganda u bilan xonis bo'ladi. Ya'ni go'sht yemayman degan odam o'sha zohirda go'shtini oq joyini yesa, go'sht yemayman degan odam zohirda masalan hayvonni orqa taraf qo'lini ustlarida yog'lari bo'ladi-ku, o'shani kesib agar o'shani yesa xonis bo'ladi. Va la yahnasu bi bay'ihi fil yamin ala bay'i shahm. Va shahm sotishga qasam ichganda uni sotsa qasam buzilmaydi. Ya'ni bir odam qasam ichdiki, vallohi shahm sotmayman deb. Keyin o'sha zohirda go'shtini sotdi. Xonis bo'lmaydi deyapti, chunki u shahm sotmadi, go'sht sotdi deyiladi. Urf bo'yicha shunday. Va qila hada bil arabiya. Bu aytilganki, bu gap, bu ixtilob arabchada, arabcha aytilsa bu, shahm deb aytilsa, u arabchadagi gap. Ammo forschada aytilsa, forscha bilan nima deyilsa, ismu yog' nima deyiladi forschada? Behmi. Forschada shu ekanda o'sha yog' ma'nosida. La yaqau ala shahmi zohir, zohirni shahmiga hech qanday holatda kirmaydi. Ya'ni bu xossatan o'shanga aytilgan narsada. Bizda masalan molni qonidagi charvini charxay charvi deydi. Charxay charvi deydi. O'sha charxay charvi degani aynan molni qonini bunday ochganingizda
ustida qoplab qolgan charusi borku, bunday qo'l bilan olib olib laganga tashlaydi birinchi qassoblar qorinni ochishdan oldin, mana shu charuni aytadi. Ammo molni go'shti suygandan keyin ana qo'llarida boshqa go'shtlarga yopishgan qovurg'alari masalan mana shuncha yog'ib ketadi semirsa, o'sha qovurg'ani ustidagi yog'lari go'sht hisobida bo'ladi, uni hech kim yog'dimaydi, uni kesib ajratmaydi. O'sha xossatan bu forsada ham o'sha xossatan shahm deganda o'sha qorinni shahmiga ishlatayotganda o'sha beh degani. Va qila hadza bil arabiyya bu aytdik buni. Va law halafa la yashtari aw la yakulu lahman aw shahman. Agar bu odam qasam ichsaki sotib olmayman yo yemayman, go'sht yoki shahm sotib olmayman ham yemayman ham dedi. Yo fashtara ilyatan va u dumba sotib oldi yoki yedi. Xonis bo'lmaydi chunki dumba go'sht ham emas, yog' ham emas deyapdi. Quyruq bor-u, qo'ydi dummasi. Bu quyrug'i nima go'sht ham emas, bu go'shtda bu odam sotib olmadi ham, yemadi ham. Go'sht sotib olgan yo'q bu odam. Quyruq sotib oldi, go'sht yemadi, quyruq yedi. Yanahu nau'un salis, chunki bu quyruq uchinchi nav, hattoki bu go'shtlar yog'larda iste'mol qilinmaydi. Alohida o'zi bir narsa u. Quyruqni o'zi alohida bir narsa deyapti. Va man halafa la yakulu min hadhihi al-hinta. Kimki qasam ichsaki, mana shu bug'doydan yemayman deb qasam ichsa, mana shu bug'doydan. Xo'p, lam yahnas hatta yaqdimaha. Uni tishlab yemaguncha xonis bo'lmaydi. Walau akala min khubziha, agar uni nonidan yesa xonis bo'lmaydi Abu Hanifada. Va qala sohibayn aytganki, in akala min khubziha hanisa aydon. Agar uni nonidan yesa ham xonis bo'ladi, li'annahu mafhumu minhu urfan. Bu urfan unda mafhum. Ya'ni bu ikki xil ixtilof bo'lyapti. Hozir buni tushuntiramiz ya'ni. Abu Hanifaning vajhi shuki annalahu haqiqatan mustamala. Buni mustamal bo'lgan haqiqati bor. Fa innaha tuqla va tug'la va tukal qadman. Chunki bu bug'doylar qovurilib tuqla, ya'ni olovda kuydirilib, qovurilib yeyiladi, tishlab yeyiladi qozman, xuddi semichka chaqqanday qilib turib, og'ziga tishlab chaynab yeyiladi bug'doyni. Bu haqiqati shu. Va hiya qodiyatun alal majaz. Bu aynan shu haqiqatni o'zi, mana shunday haqiqa mustamala bo'lsa, majozni tamom yo'qotadi bu. Majozul mutaarrafda ala ma huwa al-asl indahu Abu Hanifada ga aslga ko'ra. Ya'ni bir kalimani agar haqiqat mustamalasi bo'lsa va majoz mutaarrafi bo'lsa, o'sha mustamal haqiqati olinadi indahu Abu Hanifada va majoz mutaarraf olinadi indahuma sohibayinda. Ya'ni buni ozroq sharhlaylik. Masalan bitta narsani bir haqiqatini ishlatib bo'lmasa umuman majozga o'tiladi. Bu bil ittifoq narsa. Haqiqatini. Ammo haqiqati mahjur bo'lsa ham masalan hozirgidek haqiqati mahjur bo'lib turib mahjur bo'lsa demak mahjur haqiqat bo'ladi. Tashavorilgan yoki o'shanday paytda ham bu bil ittifoq majozga o'tiladi. Ammo haqiqati mustamala bo'lsa, lekin mutaarrif majozi bo'lsa haqiqati mustamala mutaarrif majoz. Xuddiki masalan hozir tovuq go'shtini aytaylik. Tovuq go'shti haqiqatda go'shtmi? Go'sht, lekin urfdachi go'sht emas. O'shanday bo'layotgan bo'lsa Abu Hanifada bir narsani agar haqiqati mustamala, agar haqiqati ham ishlatilgan bo'lsa, lekin urfda uni odamlar tushunmasa ham haqiqatini agar iloji bor paytda haqiqatni olish avlo bo'ladi, haqiqat ishlatiladi. Hozirgi bug'doy misoli. Bug'doyni o'zi yemayman degan odam aytayapti, vallohi men shu bug'doydan yemayman dedi. Buni urf bo'yicha shu bug'doydan degani sohibayning gapi bo'yicha majozi tushuniladi, ya'ni shu bug'doyning mahsulotidan degani. Shu bug'doydan chiqqan mahsulotdan yemayman. Un, masalan, o'shandan bir pishirg'ilar pishirilgan, qanaqangi narsalar pishirilgan bo'lsa ham o'sha urfiga boradi. Ammo uni o'zini chaynab yeyish bo'lsa bunga kirmaydi. Sohibayn aytadiki, o'zini chaynab yesa ham umumul majoz bilan kirib ketadi. Ya'ni majoz bor, umumul majoz bor. Umumul majoz degani bir narsani majozga o'tgandan keyin uni haqiqati ham o'shanicha kirib ketayotgan holatlar bor. Buni umumul majoz deyiladi. Abu Hanifada demak, haqiqati mustamala bo'layotgan bo'lsa va uni mutaarrif bo'lgan majozi bo'lsa, qaysini olamiz dedi? Haqiqati mustamala. Haqiqati mustamala degani odamlar ishlatadi. Chunki odatda odamlar bug'doyni o'zini xuddi semichka qovurganday qovurib turib uni yib tishlab chaynab yuraveradi. Erma qilib ko'chada yurganda bug'doyni masalan pishirib yib yuradi ba'zi bir joylarda, qovurilgan bug'doyni yib yuradi semichka choqqanday. Demak, haqiqati bor uni. Mana shu bug'doyni yemayman degan odam o'sha qodiman uni tishlab yeyishga kiradi.
ya'ni bitta narsani haqiqati bor, uni majozi bor degani, masalan bir odam qasam ichdi, vallohi mana shu anhordan suv ichmayman dedi. Mana shu anhordan suv ichmayman dedi-da bitta kosa bilan suv oldida ichdi. Xonis bo'ladimi yo'qmi? Xonis bo'ladim. Ya'ni bunda uni haqiqati o'zi nima edi? Anhordan ichish uchun qanday ichish kerak? Anhordan kallasini tiqib molga o'xshab ichish kerak. Kar'an ichish kerak. Kar'an degani o'sha borib qo'llarini tiqib, og'zini tiqib ichsa ana shu kar'an ichki haqiqati shu. Hozir Abu Hanifani usuli bilan qarasak, qachon xonis bo'ladi? Anhordan ichmayman deganda anhorni ichiga kallasini tiqib ichsa xonis bo'ladi. Bo'lmasa anhordan piyola bilan olib ichsa anhordan ichgan yo'q, piyoladan ichyapti. Anhordan ichmayman degani piyoladan ichyapti. Shunday ya'ni tushunsak, hozir bu misol uchun aytyapmiz buni. Demak, Abu Hanifani nimasida mana shu bug'doydan yemayman degani nimaga bor ekan? Haqiqati musta'malaga, ya'ni bug'doyni o'zini qodiman degani chaynab-chaynab yisa xonis bo'ladi. Sohibaynda-chi? Yo, undan qilingan narsani yisa ham xonis bo'ladi. Bug'doyni o'zini chaynab yisa-chi deydi ular. Nima dedik buni? Sohibaynda umumul majozicha kirib ketadi u ham. Umumul majoz, ya'ni shu bug'doy va bug'doydan chiqqan narsani yemayman deganida bu. Umumul majozicha kir, masalan, yana bitta umumul majozga misol, hurrimat alaykum ummahatukum. Hurrimat alaykum ummahatukum, sizlarga onalaring harom. Ona haqiqatmi yoki majozmi? Agar haqiqatiga olsak, haqiqatda ona kim? Tuqqan ona. Onani onasichi? Majoz. Hozir agar buni o'zi gapdan imma haqiqat, imma majoz tushuniladi. Agar haqiqatni tushunsak, majozni tushunmasligimiz kerak. Agar haqiqatni tushunib, tuqqan ona desak, agar momoni, ya'ni katta onani nima bilan harom qilamiz? Momolar kiradi-ku. O'sha umumul majoz degan narsa shuki, hurrimat alaykum ummahatukum degani ay usulukum allati waladnakum deganida. Sizlarning usullaring, buni ichiga ona, onani onasi, onani onasini onasi, mana shu umumiy majozni ichiga, ya'ni onadan maqsad al-asl. Onadan maqsad asl desak, bu aslni ichiga avlo yo'li bilan ona kiradi va momo ham kiradi. Mana bu nima deyiladi otini? Umumul majoz deyiladi. O'sha umumul majoz bilan kirib ketadi sohibaynda. Yo, unda u haqiqatni mustamal emasdi u. Sutni o'zini masalan ichmayman degan odam sutni o'zini ichmayman dedi. Keyin sutni o'zini ichmayman dedi, sutdan hosil bo'lgan qurt deysa. O'sha aytgan narsasi hosil bo'lmadi. Unda hozir qurt yegan odam haqiqatda sut ichdi deyilami? Unday bo'lmaydi. Lekin hozir bug'doyni yegan odam bug'doyni, mana u bug'doyni yemayman dedi, yeyapti. Boshqa narsada bu. Endi qarang. Walau qadamaha hanisa indahuma. Agar chaynab-chaynab yisa, sohibaynda unda ham xonis bo'ladi. Huwa sahih li umumil majoz, majoz umumiy bo'lgani uchun to'g'risi umumil majoz uchun degani shu, umumil majoz tushundik. Ya'ni gapni majozini olib turib, umumlashtirsak, uni ichiga nima ham kirib ketadi? Haqiqat ham kirib ketib qoladi o'sha ummahatukumda usulukum degani bu. O'sha usulni ichiga ona ham kiradi. Umumil majoz uchun kira kama ida halafa la yadau qadamahu fi dari fulan. Yaxshi, eng yaxshi misol bu. Masalan, umumil majozga misolda palonchining hovlisiga qadamimni qo'ymayman dedi. Qadamimni qo'ymayman. Buni haqiqati nima qadamimni qo'yish degani? Oyog'ini bosish degan, qadamini qo'yish degan. Endi botinka bilan kirsa, oyog'iga botinka kirib, qadam qo'ygan emas, botinka qo'yapti u. Qadam degani oyoq yalangoyoq bo'lgan holatda qadamini qo'ysa qadam qo'ygan bo'ladi, haqiqat shu. Lekin uni botinka bilan kirsachi, unda haqiqati chiqmaydi. Lekin haqiqati mustamala desak, Abu Hanifaday faqatgina yalangoyoq bo'ladi. Yo'q, haqiqati mustamal emas, qadam bosmayman degani urfda hech qanday haqiqatini hech kim ishlatmaydi buni. Qadam bosmayman degani nima degani? Kirmayman degani. Endi orqondan tepadan osilib tushsa-chi? Orqondan osilib kirdi, hovliga qadam bosgan yo'q lekin. Yoki bir mashinga nima, yo bir arvaga solib turib, arva bilan kirdi masalan. Qadam bosgan yo'q. Xonis bo'lami yo'qmi? Xonis bo'l, qadam bosmayman degani nima degani? Kirmayman degani, kirmayman degani majoz. Bu majozni umumiyligini ichiga kiradi. Yalangoyoq qadam bossa ham kiradi. Tufli bilan, oyoq kiyim bilan bossa ham kiradi,
arva bilan kirish ham kiradi, orqam bilan osilib kirsa ham, muhim kirsa bo'ldi. Bu umumil majoz degani. Birov ko'tarib olib kirsa ham kirgan hisoblanadimi yo'qmi? Boyagi gap yana. Yuqoriga qaytamiz, o'sha bu ish o'shanga nisbat beriladimi yo'qmi? Agar ikkitasi ko'tarib kirsa, men kirganim yo'q, olib kirildim deydi bu. Ya'ni udkhiltu deydi-da, daxaltu demaydi. Va ilayhi al-isharatu bi qawlihi fil khubz. Khubzdagi so'zda ishora shunga kelgan, hanasa aydon degani shu. Ya'ni xubzda unda ham xonis bo'ladi degan aydon degan gapi nima qo'shyapti? U ham o'zi asli aydon degan gapidan chiqadiki, sahobaning nimasida, demak, law qadamaha hanas va kadalika law akala min xubz aydon. Ya'ni nondan yesa ham nima qiladi? Xonis bo'ladi degandan tushunamizki, demak, sahobaning nazarida qanday yesa ham xonis bo'laveradi degan. Tishlab yesa ham nima? Bu haqiqat bilan majozni jamlashmasmi desak, nima deb javob berdik? Yo'q, bu umumil majoz deymiz. Umumil majoz deganda o'sha uni majozini olamizda, majozda umumiyligi ichiga haqiqatan o'shani majozda bir turib bo'lib kirib ketib qoladi. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va alihi va sahbihi ajmain.